assalomu alaykum hurmatli do'stlar sizlarni ko'rib turganimdan xursandman telegram kanalimiz svet kanaliga ge xush kelibsiz youtube kanalida bizlarni yangi ko'rayotgan do'stlarimiz davramizga ge xush kelibsiz mana shu kanalimizga obuna bo'lib youtube kanalimizga obuna bo'lib layke bosib kommentariy yozmasangiz bo'lmaydi Bu buni iloji yo'q albatta kommentariyalar ko'p bo'lishi kerak man har bitta kommentariyani baholab boraman va layk like tugmalarini har bitta ko'rgan inson bosishi shart albatta bu siz faqat bu chiqqan videomiz ko'proq odamga tarqalishi uchun yordam bergan bo'lasiz hurmatli do'stlar kecha ya'ni el lklassicko deb nomlangan o'yin ham bo'ldi ko'p kimlargadir kimlargadir bu o'yin yoqdi kimlargadir yoqmadi manga to'g'risi yoqmadi nimaga deganda kecha barselona va yuventes jamoasiga man stavka qilmagandim to'g'risi umuman olmagandim lekin barselonaga dunyoni yetmish foiz odam побeda stavka qilib qo'ygan ekan ko'rdim dahshat lekin telegramda har turli voqealar kelib yotibdi mast bo'lib televizorni sindirib tashlagan moshinasini urib tashlagan stavka qilib qo'ygan odin btga barselona jamoasi ishlaydi o'shanig uchun kechagi o'yin odin кс б xafa bo'lsin bo'lmasin barsa xafa bo'lsin bo'lmasin umuman barselona latta bo'lib qolibdi to'g'risi to'g'risini gapiraman bu barselonani ashaddiy muxlislari bo'la qolsin lekin man messiga gapirganim yo'qman messi harakat -gə qildi olti marta jali j bufon darvozasiga gol urdi buni ko'rib oldim lekin baribir barsa lattaligini qildi to'g'risi kecha u abtga olib qo'yganlardan ham bitta gol bo'lmadi lekin baribir ronaldo alvaro marata ja конкретный o'yin ko'rsatdi hurmatli do'stlar так mayli bo'lar ish bo'ldi yutganlar yutdi bizlar kecha youtube kanalimizda hozir ko'rsatib o'taman sakkiz koeffitsientlimi sakkiz yuz oltmish olti koeffitsientli ekspress stavka qilgandim allohga shukur o'tdi hammasi uni xayriya sifatida tarqataman degandim bu surxondaryo viloyatiga ketadigan bo'ldi bu pul endi man bu davlatga borib viloyatga borib kameraga olib riyokorona odamlarga ko'z ko'z qilib mana shu odamga yaxshilik qildimman deb ko'rsatib o'tirish niyatim yo'q buni olloh bilsa va man bilsam bo'ldi bu tamom buni boshqacha yo'l bilan haliginday borib pul berganini ko'rsatib odamlarga yaxshi ko'rinib manda unaqa narsa yo'q albatta man yo'lim tushgan vaqtda o'sha tomonga boraman bu kun nuqta uz sayti telegramdagi rasmiy bir million besh yuz nechi ming odami bor saytdan olindi biza kecha telefon muloqot qildi o'sha odamga olib borib beradigan bo'ldik o'n ikki yarim million so'm pul chiqdi bizar tiyinigacha olmadik o'sha pulni biza chiqarib olib o'z yonimizdan bo'lsa ham berib borishga harakat qilamiz shu hafta haftayo keyingi haftaga amalga oshiramiz hurmatli do'stlar так odin x betda ro'yxatdan o'tadigan vaqtingizda promokodimiz mirshoh promokodi bilan ro'yxatdan o'tinglar hurmatli do'stlar va ro'yxatdan o'ta olmayotgan bo'lsangiz tushunmasangiz mana shu video bor telegram kanalimizda mana shu video tepada mana chiziqcha qo'yibman strelka mana shu videoni ustiga bitta bossangizlar mana mana shu video kelib chiqadi mana shu promokoddan ro'yxatdan o'tib promokod joyiga eshitib olinglar mirshoh deb yozganingizni скриншот қиласиз катта ҳарф билан паспортларни bilan скриншот қиласиз ва пул va бонус tashlab скриншот қиласиз комментарийларда кўп komentariyalarda ака yozyapti aka ўтганман жавоб o'tganman javob деб deb онлайн бўлсам bo'lsam yozioring менга илтимос жавоблар саволлар javobsiz қолиб кетган бўлса ҳозир kiraman ҳозир кириб бугун ishda emasman уйдаман ҳозир кираман сраzу менга ёзиб yuboringlar дўстлар hurmatli ho'pmi mana shu kodimizdan ro'yxatdan o'tganlar manga hamma danniy larni kiritganlarini skrinshotlarini tashlasa man bir oyga ekspresslar bepul beriladigan kanalga qo'shilaman hurmatli do'stlar kecha uh, yutuqlar ajoyib bo'ldi kecha dahshat bo'ldi mana bizlar uh, stavka ke qilgandik kecha так ellik ming rubl stavka qilgandi mana ikkiy ellik sakkiz koeffitsient bu albatta mana youtube kanalimizga ham ekspress joyladik sakkiz yuz oltmish olti koeffitsient bo'lsa kerak mana sakkiz yuz oltmish oltida bu ham yutdi hozir ko'rsatib o'tib ketaman bizani kanalimizda krishtiano ronaldoni muxlislari uch yuz o'nta ekan bir yuz ellik yettita messi lionel mayli kecha mana ikki yu ellik sakkiz koeffitsientimiz bomba bilan o'tdi dahshat yetmish to'qqiz mingmi shunaqangi foydada rubl keyin mana xayriya sifatida mana stavka qildi sakson olti ming malades yutuqlar mana shu promokoddan ro'yxatdan o'tib men bilan birga ishlaydigan odamlar bo'ladigan bo'lsa albatta ro'yxatdan o'tinglar mana shu mirshox promokod ro'yxatdan o'tish videosi youtube kanalimizda ham bor bu keyin uh, kechagi yutuqlar zo'r bo'ldi yutuqlar qo'ldan kelgancha pastroq koeffitsient bilan o'ynab turamiz endi bugunga ham ikkiyu besh koeffitsiyent tayyorladim oltmish ming rubl stavka qildi hurmatli do'stlar так bugungi o'yinlarga stavka qilishdan oldin kechagi nimani ko'rsatib o'tib ketmoqchiman kecha man o'zim ham to'g'risi liviya o'yinlarini o'ynadim to'g'risi mana barussiya jamoasiga bir o'ttiz to'rt nol nol o'ynab turgan vaqtimda mana o'ttiz sakkiz ming to'rt yuz qirq to'rt rubl stavka qildim mana ham o'zim ham o'ynab turaman keyin mana barussiya zenit jamoasi birinchi golni urgan vaqtda barussiya jamoasini nol beshiga biru o'n to'qqizga yuz ming rubl o'rgandim mana bo'ladi normalni bo'ldi keyin mana mana kecha mana mana ko'rib olinglar mana kechagi youtube kanalida tuzgan ekspressimiz mana ko'rib olinglar dahshat, dahshat. Men Juventusga kecha fora 2.0 olmoqchi edim Dahshat bo'ldi kecha mana Olmadimizni bersin 50 ming stаvка qilgan mana mana bu dahshat tak bugunga ham shunaqangi dahshatli ekspresslardan bitta yasab ko'ramizmi do'stlar <laughs> shunaqa qilsak bo'larmikan hop ayak va atalanta o'yini endi hozir <laughs> man sizlarga etapni tushuntirib o'tib ketaman yana bir <laughs> marta qaranglar <laughs> bugun <laughs> eng asosiy qizg'in bo'ladigan ba gruppada bo'ladi mana achkolarni qaranglar besh yetti yetti sakkiz juda ham kuchli bo'ladi mana shu etapda barussiya mangelbag shaxtyor real inter juda kuchli bo'ladi va liverpul jamoasining gruppa d etapda ham juda kuchli bo'ladi endi bu chiqib ketdi ayaks atalantani o'yini juda kuchli bo'ladi agar atalanta yutib uch achkoni qo'lga kiritganda ham liverpul jamoasiga baribir teng kelaolmaydi ikkinchi o'ringa ko'tariladi endi ayaks atalantadan qopib ketmaslik uchun o'ynaydi qolib ketmaslik uchun atalanta esa ayakdan ko'tarilish uchun o'ynaydi o'zini mehmonda bugun endi bugun mana shu interni qaranglar inter agar bugun real uh, shaxtyorni yutsa uch ochko oladi bu sakkiz bo'ladi mana shu sakkiz bo'ladi inter shaxtyorni yutsa real barussiyaga yutqazib qo'ysa mana shunda qoladi demak uh, inter jamoasi bilan barussiya chiqadi va real shaxtyor yetti ochkosida qoladi o'shaning uchun bugun realni ham interni ham shaxtyorni ham barusiya uh, jamoasinikini ham yutqazishga umuman uchalasini ham haqqi yo'q mana shu etapni ko'rib olaylik taк ayax va atalanta jamoasi biru to'rt koffisiyent berib qo'yibdi blя bu degani juda qiyin так hozir man sizlarga osha shu o'yindi hozir bitta narsani chiqarib berishga harakat qilaman ekspress oqibatlaridan bitta narsani chiqarib ko'ramiz hozir Taak, mana shu zo'r bo'lib o'tish kerak g'alaba qaranglar ayaqs g'alaba qozonadi ikkala jamoa gol uradi har bir jamoada ikkidan ko'p burchak to'pi tepadi har bir jamoada birdan ko'p kartochka oladi birdan ko'p kartochka oladi degani degani sariq kartochka bu yana желтый deb o'tirmanglar biru bir sariq kartochkadan ko'p deb qo'yibdimi biru birda qolsa ham bo'ladi lekin burchak to'plari 2 dan ko'p deb qo'yibdi mana 2 2 dan ko'p deb qo'yibdi lekin ikkiyu 2 bo'lib qolsa burchak to'plari lekin bu bo'lmaydi sariq kartochka biru 1 bo'lib qolsa bo'ladi lekin burchak to'plari ikkiyu 2 bo'lib qolsa bo'lmaydi shunga ahamiyat beringlar hurmatli do'stlar bu joyda 4 ta funksiya bitta qo'shilgan ayak g'alaba qozonadi birinchi ikkala jamoa gol uradi ikkinchi har bir jamoada ikkidan ko'p burchak tepadi uchinchi har bir jamoa birdan ko'p kartochka oladi to'rtinchi ko'rdingizlarmi bu koeffitsient sal pastroq ekan buni o'ynamaymiz to'g'risi ayak jamoasi bilan atalanta jamoasiga boshqa funksiya tanlaymiz boshqa hozir endi boshqa funksiya tanlashga harakat qilamiz endi ayak jamoasi hozirda tarqoqlashgan jamoalar sirasiga kiradi o'shaning uchun atalanta ham agar duvan zapata tarkibda bo'ladigan bo'lsa albatta duan zapata mana man, man aytgandek bu albatta juda kuchli mure ham kuchli traore traore bor ayakda bilamiz buni juda kuchli o'shaning uchun ayaks jamoasiga fora biru nolni olamiz nol, nol. ya'ni yo yutish kerak yo yutqazish kerak o'ynasa ham o'tib ketadi liverpul mitsyuland kerak emas parianjerman bilan istanbul jamoasi kecha o'yin qoldirildi aniq o'qimadim lekin qora tanla deb haqorat qilibdi degani uchun qoldirilgan bo'lishi kerak aniq bilmadim yana shunaqa gaplar bavariya lokomotiv kerak emas inter shaxtyor <coughs> inter jamoasiga bugun ishonamiz inshaalloh bugun agar inter jamoasi ramero lukako mehrezlar tushadigan bo'lsa martinez tushadigan bo'lsa yutadi ashraf hakimiy juda kuchli tarkib juda kuchli tarkib mana shu bola mana shu bola juda ham kuchli hozirda zarbalari ham kuchli <coughs> shaxtyor jamoasi bilan bugun xayrlashamiz balkim shaxtyor <laughs> jamoasi juda ko'p marta mani o'z domiga tortib ketgan komandalar sirasiga kiradi endi tag'in bilmadim lekin shaxtyor jamoasi ham bugun inter <laughs> jamoasini yutib qo'yishi mumkin bu o'yin hurmatli do'stlar <laughs> o'yin kecha barselona jamoasini bitta gol urolmaydi deb kim ham o'ylayapti deysiz bu o'yin bu o'yinda sizning ham mening ham hech qanaqangi aybimiz yo'q hurmatli do'stlar так inter jamoasiga taк hozir bizaga kerak emas o'ynab ko'ramiz fora fora что то блять foraga inter jamoasida ko'p penalti bo'ladi ko'p penalti bo'ladi inter jamoasiga bitta penalti o'ynab ko'rsakmikan blяd bugun hech bo'lmaganda raqib komandalar kucha bugun penaltini olamiz inter jamoasiga penaltini olamiz mana shu inter jamoasida bugun xudo xohlasa ikkiyyu o'ttiz ikki o'tadi bugun inter yoki shaxtyor bittasida penalti bo'ladi man xudo xohlasa to'qson deb qo'yaman shunga mana shuni olamiz penaltini real madrid barusiyani o'yiniga real madrid endi qoqib tashlasa kerak deb ko'p odam faraz qiladi etapga qaraydigan bo'lsak etapga qaraydigan bo'lsak qaranglar shax uchinchi o'ringa tushgan real hali tushuntirib berdim sizga agar real madrid jamoasi bugun yutqazib qo'ysa mana shu bilan yutqazib qo'ysa real madrid jamoasi bilan xayrlashishimizga to'g'ri keladi nimaga deganda inter o'zini uyida shaxtyorni yutib qo'ysa interda besh ochko bo'lsa uch ochko beriladigan bo'lsa sakkiz bo'ladi bu real uchinchi o'ringa shaxtyor to'rtga avtоmaтически tushib ketadi bugun shaxtyor interni o'rniga tushib qolishi mumkin qarama qarshilik agar barussiya bilan real madrid jamoalari biru bir, -bir o'ynagan taqdirda ham barussiyaga to'qqiz ochko beradi realga sakkiz ochko beradi tushunarlimi bugun real madrid jamoasini yutqazishga haqqi yo'q o'shaning uchun bugun real madrid jamoasiga emas barussiya jamoasiga nol besh bolshi olamiz barussiya jamoasiga bull zalbu bilan atletiku madrid o'yiniga bu la'nati jonimni yoqqan man bu komandani vapshe yomon ko'rib qolganman vapshe yomon ko'rib qolganman o'yinchilar ham bir tiyin man uchun tak так redbul zalsburg avstriyani komandasi bu red bull etabini ko'ramiz red bull zalsburg qaranglar to'rt ochko bilan uchinchi o'rinda lokomotiv uch ochko bilan oxirgi o'rinda bu lokomotiv bitta o'yindami yutqazib qo'ydi yutqazmasligi kerak edi bu lokomotiv manimcha bugun bavariya jamoasidan juda qaqshatqich zarbani oladi bu o'yin ketdi lokomotiv endi qaranglar real atletiko madrid jamoasi bugun yutqazib qo'yadigan bo'lsa yutqazib qo'yadigan bo'lsa bugun qoladi uchinchi o'rin bilan qoladi nimaga deganda de, red bull agar bugun yutib qo'ya qolsa to'rt achkoh uchga qo'shilib yetti bo'ladi yetti ochko bo'ladi atletiko madrid olti ochkoda qoladi tushunarlimi atletiko madrid bugun bu bilan durang o'ynasa ham bo'ladi yoki yutsa ham bo'ladi o'shanin uchun bugun red bull jamoasi atletiko madrid jamoasini qoqib tashlaydi aytib o'tdi bull jamoasiga bir yarim bolsha olamiz ikkiyu to'rt kofitsient to'rt komanda bilan o'n ikki koeffitsient o'ynaymiz ayaks atalanta fora biru nol inter penaltida real madrid barussiya barussiyaga 0.5 besh Red Bull bilan Atletico madrid Red bir 1.5 bo'lshe <coughs> так 5000 rubl mana shu ekspressga ekspressimiz tahlillarimiz yoqqan bo'lsa bitta like tugmasini ayanmay bosasizlar hurmatli do'stlar kanalimizga obuna bo'lish promokodimizdan ro'yxatdan o'tish eslaringizdan chiqmasin hurmatli do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar fikr mulohazalarni komentariyada kutib qolaman